Nay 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 e. Ana nima bo'ldi? To'xtachi, kim bu? Iltimos, iltimos aka, yordam ber. Men sakrab o'tolmayman. Men lavada qolib ketdim. Iltimos. Ey, huy, to'xtab tur, o'z kutib qilib tur. Vau, pullar. Yo seni yoki pullarni qutqarishim kerak, to'g'rimi? Iltimos, pullarni emas, meni qutqar. Bo'ldi, bo'ldi, hozir seni qutqaraman, qani. Po'g'yapsan. Shi, shi, shi. Ana, uka, короче-da, peshonangdan o'qiyapsan, shu gapingga bo'qiyapsan. Yo'q, iltimos. O'l! O'l! Ana. Battar bo'l. Menga pul qiziqroq, uka. Sen bir tiyinsan menga. Menga pul qiziqroq. Hi hi hi. Qishloq oyog'i, gold oyoq. Va ha ha ha. Endi men boymanmi? Так что menga hamma narsa qilish mumkin. Endi men boyman. Endi xohlagan ishimni qilishim mumkin. Mana bunday qilamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz. Endi mana shunday boy bo'lib turib yashab ko'ramiz, bolalar. Mazza-ku bunday boy bo'lish. Mana unday qilaman, qilamanda bitta bundan, bitta bundan, bitta bundan, bitta bundan qilamiz. Nima temir oldim? Men качка bo'lsam, mana bunaqadan olaman. Ana bo'ldi. Ana endi men качка man. Yangi качка, качка, тачка. Ish. Endi nima qilamiz? Kimga qarshi urushamiz, bola? Aytinglar sizlar. Kimga qarshi urushaylik? O'zim данный момент kim? Qaysi дух i yetgan zombi manga sakrab oladi? Loyga temir, loyga esa mana shu olmos boltasini urib yuboraman. Вообще изи, mana zombi bo'lmaydi. Qo'rqadi zombilar mendan. Yirtib yuboraman zombilarni. Shi shi shi. Endi mana shuni yo'qiramiz. Diq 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 diq. Bo'q. Pip. Pip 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 pop pop. Pip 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 pop. Так, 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 nima desak bo'ladi? Mana, ana. Ana, bolalar, video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi video nima haqida bo'lsin? To'xta. To'xta, mazgirob. Uchay, mazgirob. Так, necha minut bo'ldi? Agar bolalar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyingi video nima haqida bo'lsin? Albatta yozib qo'yinglar. Bu sizlarning fikrlaring.